بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahobalari xulofoi roshidlardan biri bo'lgan Ali ibn Abi Talib haqidagi bugun 4-chi darsimiz. O'tgan darsimizda Ali roziyallohu anhuni uylanishiga haqida gapirib, darsimizni nihoyasiga yetkazgan edik. Haqiqatan olib qaraganda Alloh azza va jalla bu insonlarni qiyomatgacha keladigan musulmonlarga ibrat bo'lishligini xohladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qo'lida dunyo boyliklari bo'la turib, faqirona hayot kechirishni ixtiyor qilganlar. Rasululloh puli yo'qligidan faqir yashamagan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qo'liga dunyo, boylik kelgan, lekin Rasululloh uni infoqqa ihson qilgan, faqirona hayot kechirishni ixtiyor qilgan toki namuna bo'lsin. Chunki Rasululloh boy badavlat bo'lib yashaganida hammani ham boy badavlat bo'lib yashashlik imkoniyati yo'q edi. Rizq har xil birodarlar. Bu Alloh taoloning hukmi. Kimi boy, kimi kambag'al bo'lishligi. U ulug' insonlar odamlarga ibrat bo'lishlari kerak edi. Faras qiling, Ali ibn Abi Talibning to'yi ham dabdaba bilan, as-asa bilan bo'lganda qanday bo'lar edi? Hozirgi kunda ayrim odamlar qilayotgan to'ylarni bir ko'rganingda, bular hayodayu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnati hayoda. Fatima onamizga berilgan septni bir eslab qo'yaylik. Uyi yo'q bo'lgan Aliyga qizini bergan paytida. Bir jub yostiq, ichiga xurmo patilasi solingan. Qo'ydi postaga. Kechpay tayimizga solib yoki ustimizga yopib yotar edik, kunduzi hali tuyani yemini shunda berardik. Tosh tegirmon, yana nima edi? Ikkita mesh, ikkita qop va bitta suv qo'yadigan idish. Mana shu Fatima Zahroni sepi edi. Bu oila sharaf va manzilati yuqori oliy bo'lishiga qaramasdan oddiylikni, faqirona, soddiy hayotni kechirishdi. Imom Tabaroni keltiradi. Fatima roziyallohu anhodan bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ali roziyallohu anhuniga keldida, "Meni ikkita o'g'lim qani?" dedi. Ya'ni Hasan bilan Husaynni so'rayapti. Fatima onamiz javob berib, "Uyimizda totigani biror narsa yo'q edi. Shuning uchun Ali aytdiki, agar men hozir bularni qoldirib chiqib ketsam, ochlikdan yig'lashadi, siz hech narsa topib bera olmay qiynalasiz. O'shuning uchun o'zim bilan olib chiqib ketay deb, nabiralaringizni o'zi bilan olib chiqib ketdi" dedi. Fatima Zahroni uyda, Alini uyda yegan hech narsa yo'q. Ali roziyallohu anhu bir yahudiyni bog'iga borib, yerga tushgan xurmolarni terib olishlikka ruxsat so'ragan edi. Payg'ambarimiz bundan xabar topib, ana shu yahudiyni bog'iga bordi. Hasan va Husayn kichkina bolalar xurmo daraxtining tagiga qo'yilgan suv hovuzcha qilib qo'yiladi, bilasizlar, kichkina hovuzcha. Shu hovuzda o'ynashayotgan edi suvini. Tushgan bitta ikkita xurmoni olib yeyishyapti u. Ali roziyallohu anhu esa shu bog'da yurib, yerga tushgan xurmo donalarini teriyapti. Bu meva-cheva pishib, to'kilib, chachilib yotgan payt emas. Yo bor, yo yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam keldilarda, "Ey Ali, ha bu bolalarga hali issiq demasdan turib, opta urib qo'ymasdan turib, uyga olib ketmaysizmi?" dedi. Ali roziyallohu anhu, "Yo Rasululloh, agar ozgina kutib tursangiz yaxshi bo'lar edi. Mana u yerga tushgan xurmolarni terib olishimga bog'da egasi bo'lgan yahudiy ruxsat berdi. Ularni terib Fatimaga yuboraman" dedi. Yerdan tergan xurmo to'plandi. So'ngra Rasululloh nabirani bittasini, ikkinchisini Ali ibn Abi Talib ko'tardida Fatima onamiz oldiga qaytib borishdi. Bir mulohaza qilib ko'raylik. Ha, kuyov bola? Yo'q, shu narsa uyda. Bu qanaqa gap demayapti Rasululloh? Agar faqir bo'lsa uylab qo'yinglar, Alloh taolo o'zini fazlidan boy qiladi dedi o'zining kitobida. Uylanishlik, oila qurishlik, rizqni keng bo'lishlik manbalardan bittasi. Yana qaytarib aytamiz. Fatima Zahroni kimlar so'ramadi? Abu Bakr Siddiq, Umar ibn Xattob, boshqa boy badavlat kishilar so'radi. Lekin Rasululloh hech narsasi yo'q bo'lgan Aliga berdi.
Fatima roziyallohu anhoni Rasulullohning huzuridagi manzilati hurmat qanchalik edi? Bir kuni Ali roziyallohu anhuga Fatima onamiz uylanib bo'lganidan keyin Banu Mahzum urug'idan bo'lgan bir oilani qizi taklif qilindi. Aliga Abu Jahlning qiziga uylanishligini Banu Mahzum urug'i taklif qildi. Ha, Abu Jahl bu ummatda Fir'avni, islomning eng katta dushmani, Rasulullohning dushmani bo'lgan. Lekin nima bo'lganda ham arablarning orasida Abu Jahlni haybati bor edi, hurmati bor edi. Aqlli kishi bo'lgan birodarlar. Lekin islomga dushman bo'lgan. Banu Mahzum urug'i Banu Hoshimdan bo'lgan Aliga o'zlarining qizini taklif qilishdi. Abu Jahlni arablarning orasida makonati bor, yetakchilik boshqaruvda mohir odam bo'lgan. Hatto payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam duo qilganida eslaymiz. Allohumma aizzal islami bi hadil umaroin. Parvardigor ikkita umardan bittasini islomga, iymonga kirgizib, diningga quvvat bergin. Bi Amr ibn Hisham aw bi Umar ibn al-Xattob. Amr ibn Hisham yoki Umar ibn al-Xattob deganida. Amr ibn Hisham mana shu biz aytayotgan Abu Jahl bo'ladi. Alloh taoloning ixtiyori Umar ibn al-Xattobga tushgan edi. Xullas Ali roziyallohu anhuga Abu Jahlning qizi taklif qilindi. Ali roziyallohu anhu o'ylanib ko'rdi. So'ngra bu niyatini Fatima onamizga xabar qildi. Fatima roziyallohu anha bundan norozi bo'lib g'azablandida va borib otasiga xabar qilib qo'ydi. Ali roziyallohu anhu keyinchalik nechta ayolga uylangan bo'lsa, bu faqatgina Fatima onamiz vafotidan keyin uylangan. Fatima onamiz ustiga bironta xotin olgan emas. Payg'ambarimiz bu xabarni eshitdi, bu o'rinda payg'ambarimiz bir oddiy bir bashar, oddiy inson sifatida bir ish tutdi. Minbarga ko'tarildi. Allohga hamd, o'ziga salovat aytdi. So'ngra albatta Banu Mughira urug'i o'zining qizini Aliga nikohlashga izn so'rashdi. Men izn bermayman. Men izn bermayman. So'ngra izn bermayman. Faqat Abu Talib o'g'li meni qizimni talog'ini bersagina mayli dedi. Shundagina ularni qiziga u uylanadi. Albatta Fatima mening bir bo'lagimdir. Uni xafa qilgan narsa meni ham xafa qiladi. Ogoh bo'linglar. Albatta men halolni harom qilmayman. Ya'ni Abu Jahlning qizi ham musulmon bo'lgan endi. Unga uylanish mumkin. Abu Jahlning qiziga uylanish harom emas. Haromni halol, halolni harom qilmayman deyapti. Bu halol harom masalasi emas, ixtiyoriy ish. Allohga qasam dedi payg'ambarimiz. Rasulullohning qizi bilan Allohning dushmanining qizi bir uyda jamlanmaydi dedi. Ya'ni Ali tollasin, yo meni qizim bilan yashaydi, yo Abu Jahlning qiziga uylanadi. Albatta endi Ali ibn Abi Talib Banu Mahzumni bu taklifini rad qildi. To Fatima onamiz vafot etguniga qadar boshqa bironta bir ayolga uylanmadi. Biz birodarlar sahobalar xonadoni haqida gapirganimizda farishtalarni gapirayotganimiz yo'q. Ular ham siz bilan bizga o'xshagan odam bo'lgan. Xursand bo'lgan, xafa bo'lgan, rozi bo'lgan, g'azablangan, ular ham bashar. Lekin farqi ularni Alloh va Rasulining hukmi aytilganda ikkilanmasdan bo'yinsunishgan. Farqimiz shunda. Agar ular siz bilan bizga o'xshagan oddiy odam bo'lmaganida qana qilib bizga ibrat bo'la olardi, ayting. Qaraya, sahobalarning uyida ham shunaqa ishlar bo'lgan ekan-a. Qaraya, Ali bilan Fatima onamiz ham orazlashib qolgan ekan-a bir-biridan. Shunday oila, shunday zotni qizi ham shunaqa bo'lgan ekan-a. Odam bo'lgan ular ham birodarlar. Faqat hozirgi farqi Allohga o'xshaganmidi bu ishingiz? Shariatda bu narsa mumkin emas desa shart yig'ishtirgan. Bizga unaqa desa ham o'zimiz gapimizni nima qilamiz? Turib olamiz. Ali roziyallohu anhuning qahramonliklari. Bu masalada jang maydonida ko'rsatilgan shijoat, quvvat masalasida Aliga teng keladigan bironta sahoba yo'q. Agar musulmonlarning qahramonlari haqida so'z ketsa, albatta Xolid ibn Valid zikr qilinadi. Zubayr ibn al-Avvom, Ali ibn Abi Talib, Miqdod ibn Amr, Qalqo roziyallohu anhular. Strategiya masalasida jangda jangni yurgizishlik masalasida strategiya masalasida Xolid ibn Validga teng keladigan odam bo'lgan emas. Buni xulofa-i roshidlar ham tan olishgan. Endi jismoniy quvvatga kelsak, Ali ibn Abi Talibni oldiga tushadigan bironta odam bo'lgan emas. Hatto aytiladi, Ali roziyallohu anhu birorta odamni Makka ushlab olsa, qo'li bilan qisib tursa, siqib, nafas ololmay qoladigan darajada qattiq ushlar edi.
o'zi baland bo'yli bo'lmasa ham, go'shtdor, qorni bo'lsa ham, Alloh taolosi shu bir jasadini shunday bir quvvat bilan to'ldirgan edi. Hatto ayrim ulamolar aytadi, Ali roziyallohu anhuni ilmi, taqvosi boshqa sifatlardan avvalroq mana shu quvvat degan sifat ko'ziga tashlanadi yaqqol. Muhammad Hanafiyani ham ana shu Rumdan kelgan ikkita odamni bittasi bilan bahs qilganligini tobiinlar darsida aytib o'tganmiz birodarlar. Mana shu otasi Ali roziyallohu anhudan edi bu quvvati. Ali roziyallohu anhu o'zini bu quvvatini, bu shijoatini, bu kuchini Rasulullohdan olgan tarbiyalar bilan, tarbiya bilan jilolab olgan edi. Har narsaga ta'sirlanib, har narsaga kuchini ko'rsatadigan hovliqma odam emas edi. Ayrim odamlar bor, quvvatni Alloh bergan, o'zini tuta olmaydi. Qayerda bo'lsa shu quvvatini ishga solaveradi. Bu ojizligi hisoblanadi u odamda. Ali roziyallohu anhu hozir aytganimizdek, Rasululloh bergan tarbiya bilan u quvvatini jilolab olgan edi. Masalan, Xolid ibn Valid roziyallohu anhu ham quvvatli bo'lgan, lekin bu kishida qon oqizishlikka bir jur'at bo'lgan. Ana shu janglarning birida Xolid roziyallohu anhu shoshib taslim bo'layotgan qavmni so'ziga quloq solmasdan chopishlikka buyuradi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uni qilgan ishidan o'zini pokligini bilib, Parvardigor, men Xolidni qilgan ishidan pokman. Albatta uni qilichida dedi Rasululloh. Qon oqizishlikka bo'lgan jur'at bor dedi. Ali'de onda emas edi. Ali roziyallohu anhu emas edi. U shijoatini, kuchini, g'ayratini jilovlay olar edi. Aql bilan, ilm bilan, taqvo bilan. Ali roziyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qatnashgan hamma g'azotlarda, deyarli hamma g'azotda qatnashdi. Faqatgina Tabukka chiqmagan Rasululloh Madinada o'zini o'rniga qoldirganligi uchun. Ali roziyallohu anhu faqatgina janglarda qatnashibgina emas, balki qo'mondon boshliq ham bo'lgan. Ha, Abu Bakr Siddiq, Umar ibn Xattoblar ham janglarda qatnashgan, ular ham qo'mondon bo'lgan, ammo ularning ismi qo'mondon sifati ko'p zikr qilinmagan. Ali roziyallohu anhu faqatgina kuchli, mohir jangchi bo'libgina qolmasdan, qo'mondon sifatida ham mashhur edi. Iqtidori, qobiliyati masalasida jang yurgizish edi. Xolid ibn Valid birinchi o'rinda tursa, Ali roziyallohu anhu keyingi o'rinda turadi. Mana u zotni qatnashgan janglardan namunalar. Badr g'azoti. Hijratning 2-yili Ramazon oyida mashhur Badr g'azoti sodir bo'ldi. Bu islom tarixidagi eng ulug' jang. Garchi qatnashganlarning soni ko'p bo'lmasa ham, lekin orqasidagi natijasidan kelib chiqqan holda islom tarixidagi eng ulug' g'azot deyiladi. Alloh taolo bu kunni Yawmul Furqon, haq bilan botil ajraladigan, ajratilgan kun deb nomladi. Ma'lumotlar sirat dastlardan eshitganmiz, o'qiganmiz. Shomdan kelayotgan Qurayshning karvonini yo'lini to'sgani payg'ambarimiz chiqdi. Rasululloh bilan 314tagina sahoba chiqdi. Chunki urushga deb chiqishmagan edi, karvonni to'sgani. Va karvonning yo'lini to'sga chiqqanligi bu qaroqchilik emas edi. Quraysh payg'ambarimiz va musulmonlar Makka'dan chiqib ketganida ularni Makka'da qolgan mol mulkini o'zlashtirib olgan edi, talon-toroj qilib olgan edi. Musulmonlar Qurayshni karvon yo'liga chiqishligi ana shu tortib olingan molini evaziga olishlik edi. Qaroqchilik deyilmaydi. Muhimi, mana tafsilotlari ko'p. Ali roziyallohu anhuga tegishli joyga chiqamiz. Musulmonlar Badrga birinchi bo'lib yetib kelishdi, suvli joylarni egallab olishdi. Mushriklar keyinroq kelishdi, suvsiz qolishdi. Jang boshlanishidan avval Quraysh mushriklaridan 3 kishi muborazani talab qilib chiqdi. Musulmon qo'shini turibdi, mushriklar turibdi. Endi har bitta qo'shin o'zini bahodirlarini, qahramonlarini oldiga chiqarishligi kerak. O'zini qo'shinini ma'naviyatini ko'tarishlik uchun. Qurayshdan Utba ibn Robiya, uni o'g'li Valid ibn Utba, Utbaning ukasi Shayba ibn Robiya chiqdi. Muboraza talab qilganida ularning ro'parasiga ansonlardan 3 kishi chiqdi. Utba ularning kimligini so'radi. Bular ansorlardan ekanligini aytishganida, "Ey Muhammad, axrijlana min qav akfa ana min qavmina." O'zimizni qavmimizdan bo'lgan odamlarni chiqargin dedi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, "Turing, ey Ubayda." Ubayda ibn Xoris, payg'ambarimiz amakisi o'g'li. "Turing, ey Hamza." Payg'ambarimiz amakisi. "Turing, ey Ali." dedi. Payg'ambarimizning amakivachchasi. Mana uchala kishi mushriklarni qarshisiga chiqishdi. Utbani boyagi gapida ma'no shuki, biz to'g'ri kelgan odam bilan urusha olmaymiz. O'zimizga teng bo'lganlarni chiqaring Muhammad deyapti.
sharaf masalasi, izzat nafs masalasi juda ham katta bo'lgan. 24 ga kirgan Ali birinchi marta fe'lan mana jangda qatnashyapti. Ular mushriklar ro'parasiga chiqishdi. Utba ulardan kimligini so'radi, bular aytishdi, "Ha", dedi Utba. "Bizni tengimiz bo'lgan hurmatli kishilar, ya'ni Qurayshdan bular. Ular Abdushams urug'idan, bular Banu Hoshim. Ikkalasi ham Quraysh qabilasiga taalluqli bo'lgan kishilar." Endi yosh kattaroq bo'lgan Ubayda Utbaga qarshi chiqdi. Hamza Shaybaga qarshi chiqdi. Yoshroq bo'lgan Validga Ali roziyallohu anhu chiqdi. Hamza bilan Ali o'zining raqibini 1-2 zarbada yer tishlatib qo'ydi. Ammo Utba bilan Ubayda bir-biriga ikkalasi ham zarba berdi, ikkalasi ham yiqilib tushdi. Lekin ikkalasi ham tirik. Endi u janglarni tartibiga ko'ra Hamza roziyallohu anhu bilan Ali borib turib, Utbani ishini tugatishdi va Ubaydani ko'tarib kelishdi. Ubayda roziyallohu keyin vafot etadi. Ibn Sa'd aytadi o'zining tabaqotida Badr kunida bayroq Ali roziyallohu anhu qo'lida edi. Hofiz ibn Asokir aytadiki, Zulfiqor qilichi Badr kuni payg'ambarimizning qo'liga o'lja bo'lib tushdi, uni Aliga hadiya qildi deyiladi. Vallohu a'lam. Demak, Badr kunida 24 ga kirgan Ali roziyallohu anhu muborazada qatnashdi va eng ulug' bo'lgan jangda ishtirok etdi. Uhud g'azoti. Badrdagi mag'lubiyatini qasosini alamini olish uchun Quraysh 3000 kishilik qo'shinni Madinaning ustiga boshlab keldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 700 kishilik qo'shin bilan Madinaning tashqarisiga chiqdi va mana shu joyda Uhud g'azoti sodir bo'ldi. Uhud tog'ining yonida bo'lganligi uchun. Rasulullohning rejasiga ko'ra musulmon qo'shinini orqa tomonidan himoya qilib turishi uchun bir balandlikka mergan, yaxshi kamondan o'q otadigan kishilardan 50 tasini ana shu balandlikka qo'yib musulmon qo'shinini orqa tomonini himoya qilib turishi deb yurgan edi. Haqiqatan bu safar jangga musulmonlar bilan bo'lgan jangga Xolid ibn Valid kelgan edi Quraysh tomonidan. Va otliq qo'shini bilan bir necha marta musulmonlarni orqa tomonidan o'tib zarba bermoqchi bo'lganida boyagi kamonchilar kamondan o'q otib ularni to'sib turgan edi. Xolidning katibasi jangga aralasha olmasdan turadi. Sirat aslardan bilamiz ana shu 50 ta kamonchi tushib ketgunga qadar musulmonlar g'olib bo'lib bayrog'ini bir necha marta yiqitdi ularni, mushriklarni. Mushriklar qochib ketishdi, musulmonlar quvib ketishdi orqasidan. Shunda boyaga turgan 50 ta kamonchi ayrimlari "Ey, urush tugadi. G'animadan quruq qolmaylik" deb turib, amirini to'xta deyishiga qaramasdan tushib ketdi. Musulmon qo'shinini orqa tarafi ochiq qoldi. Xolid ibn Valid kelib orqadan musulmonlarga zarba berdi. Va qochib ketayotgan mushriklar ham qaytishdi. Musulmonlar oldidan ham orqadan ham zarbaga duch bo'lishdi. Natijada Uhudda musulmonlardan 70 kishi shahid bo'ldi. Mus'ab ibn Umay roziyallohu anhu bayrog'ini ushlab turib jang qilar ekan, u kishi ham shahid qilindi. Shunda bayrog'ini ko'targan odam bo'lmadi. Bu davrdagi janglarni tartibiga ko'ra, qo'shinni bayrog'i yiqilib turib qaytadan ko'tarilmasa, demak qo'shin mag'lub bo'lgan deb hisoblanar edi. Tabiiyki, bayroq ushlagan odamga hujum qattiq bo'lar edi. Mana shunday bir qiyin, qo'rqinchli, xatarli bo'lgan holatda bayroqni kelib Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu ko'tardi. Va bayroqni ko'tarib tog' tomonga qarab chekindi, musulmonlar toqqa qarab chekinib chiqib ketishlikka majbur bo'lishdi. Mana shu kunda ham Ali roziyallohu anhuning shijoati, jasorati va quvvati ko'zga ko'rindi. Ibn Kasir aytadi, Ali roziyallohu anhu Uhudga guvoh bo'ldi. Ko'p mushriklarni qatl qildi, qilichi qonga belandi. Allohning dushmanlariga qarshi jang qilib, zarbalar berar ekan uning qilichi egilib ketdi. Uyiga kelib Ali roziyallohu anhu Fatima onamizga qilichni berdi-da, uni yuvib qo'ying dedi. Tahqiq menga u bugun vafo qildi. Bilasizlar, Xolid ibn Valid roziyallohu anhu ana shu Mo'ta jangida 9 ta qilich qo'lida sinib ketgan. Jangda qattiqligidan, jangda og'ir bo'lganligidan 9 ta qilich sinib ketgan edi. Chidash bermasdan. Ali roziyallohu anhu aytayapti, uni yuvib qo'ying. Zero u menga nima qildi? Vafo qildi. Xandaq g'azoti. Ali roziyallohu anhuni shijoati, jasorati, jangdagi mahorati, quvvati yaqqol ko'zga ko'ringan holat mana shu Xandaq g'azotida bo'ldi.
Agar siyrat kitoblariga, tarix kitoblariga murojaat qilinsa, yakkama-yakka bo'lgan olishuvlarning ichida eng ulug'i shubhasiz Ali ibn Abi Talibni Xandaq kunidagi qilgan olishuv hisoblanadi. U xulofoi roshidinlar davri bo'ladimi, keyingi davr bo'ladimi, farqi yo'q. Bironta muboraza Ali'ni Xandaq kunidagi qilgan muborazasiga teng bo'lmaydi. 5-yil Shavvol oyida sodir bo'ldi bu Xandaq g'azoti. Bu g'azotni sababchilari Madinadan quvilgan Banu Nazir va Banu Qanuqo yahudiylari. Ular Haybarga borib joylashdi va mana shu joydan arab qabilalarini bitta qo'shinga jamlanib, musulmonlarning ishini bitirishligini taklif qilishdi. Quraysh qabilasi boshliq bo'ldi, 10 ming kishilik qo'shin Madinaning ustiga keldi. Musulmonlar bundan xabar topib, Salmon al-Farsiyning maslahatiga ko'ra Madinaning shimol tomonini to'liligicha egallaydigan xandaq qazishdi. Bu xandaqning chuqurligi 3 metrga yaqin, eni 6 metrga yaqin. Uzuni Madinaning shimolini to'liligicha egallagan edi. Muhimi, Quraysh keldi 10 minglik qo'shin bilan, xandaqdan o'ta olmasdan hayron holda turib qoldi. Chunki bunday hiylani arablar bilishmasdi. Bir necha kun qamal bo'ldi va ana shu mushriklarning orasida Amr ibn Wud ismli bir qahramon bor edi, arablarning botirlaridan, qahramonlaridan. Ayrim kitoblarda yoshi 80 yoki 90 ga yetgan edi, lekin quvvatli cho'qqisi edi deb aytishadi. Odamlar u bilan jang qilishmas, ismini eshitib jang maydonidan qochib ketishardi. Shu darajada tajribali, kuchli, quvvatli kishi edi. Amr ibn Wud va bir qancha mushriklar qahramonlari Xandaqdan sara otlarni minib sakrab o'tishdi. Musulmonlar tomonga o'tishdi-da muboraza talab qilishdi. 10 ming qo'shin Xandaq duyog'ida turibdi. Musulmonlarning 300 kishisi Xandaqda bu yoqda turibdi. Mana endi 4 ta yoki 5 ta mushrik Xandaqdan musulmonlar tomonga o'tib turib, "Man yubarif." Kim muboraza qiladi? Odatda muboraza talab qilgan odam o'zini kimligini aytardi. Men falonchiman. Sen kimsan deb so'rashdi. Men Amr ibn Wudman dedi. Bironta odam qo'zg'almadi musulmonlardan. Mana Badrda Utba muboraza talab qilganda 3 ta ansori yugurib chiqdi biz deb. Xandaqda Amr ibn Wudni ismini eshitib bironta musulmon chiqmadi. Boyaga aytganimizdek, endi o'ling 80 ga kirgan bo'lsa, 20 ga kirganda qilich ushagan bo'lsa ham necha yillik tajribasi bor. 60 yillik u qari bo'lib quvvatdan qolgan emas, quvvati cho'qqisi deyilyapti. Ali roziyallohu anhu bor yo'q ikkita jangda qatnashgan. Badr bilan Uhud. Hamma xavotirga tushdi. Shuncha ulug' sahobalar turib, birontasi o'rnidan qo'zg'almadi. Ali roziyallohu anhu turib, men chiqaman dedi. Rasululloh, "Ey Ali, bu Amr ibn Uhud o'tiring joyingizga" dedi. Ali o'tirdi. Amr ibn Uhud endi masxara qilishni boshladi. Ichinglarda muborazaga yaraydigan bironta erkak yo'qmi? Bironta erkak yo'qmi? Axir o'lsanglar sizlar boradigan jannat qayerda qoldi dedi. Agar o'lsanglar jannatga borardinglar sizlar. U jannat tursa qanday chiqmaysizlar deb masxara qilishni boshladi. Payg'ambarimiz o'nga qaradi, chapga qaradi, hech kim turmayapti. Ali ibn Abi Talib men deb ikkinchi marta chiqdi. Payg'ambarimiz yana o'tkizib qo'ydi. Bu yerda Amr ibn Wud baqiryapti, masxara qilyapti. Kim chiqadi? Payg'ambarimiz so'radi. 3-chi marta men deb chiqdi. Ali roziyallohu anhu. 26-27 kirgan bola. Rasululloh bu Amr ibn Wud dedi. Amr ibn Wud bo'lsa ham dedi. Payg'ambarimiz ruxsat berdi, chiqdi. Qo'rqoqlik ömürünü uzatırmaydı. Cesaret ömürünü kıskarttırmaydı. Bugün Amr ibn Wud ölüş gerek. Ali raziyallahu anh'dan yaşlı adam çıksın mı öldürdü? Resulullah ruhsat verdi. Ali ibn Abi Talib bunu aldı gibi vardı. Amr atının üstünde duruyan idi. Ali ise piyada. Yani kaytar vaytamız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem darıda bugün cengilerde karayımız mı? Xulofoi roshidinlarda davrda bo'lgan jangda qaraymizmi, birontasidagi bo'lgan muborazalar mana shu muborazaga teng kelmaydi. Ali roziyallohu anhu Amrning qarshisiga kelib turdi, u tanimadi. Kimsan dedi, Ali dedi.
Ali ibn Muaviya misan? Yo'q. Ali ibn Abi Tolibman dedi. Endi Abu Tolibni hurmati baland, Ali notasi Qurayshni sayyidi bo'lgan, arablar taniydi uni. Amr aytdiki, "Ey, sen Abu Tolib o'g'limisan? Sen meni birodarim o'g'li ekansan. Ortingga qayt, sendan yoshi ulug'roqni jo'nat. Amakilaring bo'lsa kerak atrofingda," dedi. Ali aytdi, "Ey Amr, menga yetib kelishicha, agar senga Qurayshdan bo'lgan birorta odam ikkita ishdan bittasini taklif qilsa, bittasini tanlar ekansan," dedi. "Ha? Men senga ikkita narsani taklif qilaman. Ayt. Birinchisi, men seni islomga chaqiraman. Allohdan o'zga iloh yo'q, Muhammad uning rasuli deb guvohlik berasan," dedi. Amr aytdi, "Bu narsani menga keragi yo'q. Ikkinchi taklifing nima?" dedi. "Ikkinchisi an-nizal. Men bilan urush," dedi. Shunda Amr hayron bo'ldi. "Men biron kishi mendan qo'rqmasdan meni urushga chorlaguncha yashayman deb o'ylamagandim," dedi. Aytdi-ku, uni ismini eshitib qochib ketardi jang maydonida odamlar. "A bu yosh bola chiqib turib urush men bilan," dedi. Amr otidan tushdi-da qilich bilan urdi, otini o'ldirdi. Chunki hamiyat, g'urur, bu piyada tursa, bu otda turishini o'ziga or deb bildi. "Ey birodarim o'g'li, ortingga qayt. Men seni o'ldirishingni xohlamayman." Ali aytdi, "Ammo men vallohi seni o'ldirishingni xohlayman," dedi. Mana endi jang boshlandi. Ali roziyallohu anhu qatnashayotgan 3-chi jang, bor yo'q. Badr, Uhud. Endi Amr ibn Uhudni 5-chi jangi bu. 50 yil, 60 yillik tajribasi bor. Ali roziyallohu anhuga ko'tarib turib qattiq zarba berdi qilishi bilan Alining qo'lidagi qalqon yorilib ketdi. Va yumalab ketdi bir necha marta. Turdida Amr ibn Uhudni atrofida Ali aylanishni boshladi. Shunday bir qattiq jang bo'ldi, qilinayotgan harakatlar, berilayotgan zarbalardan chang ko'tarildi. Bir soat yaqin yerda jang qildi, changda orasida nima bo'layotganiga ko'rilmas edi. Musulmonlar ham, mushrik ham ikkala taraf bu ajib muborazani nima bilan yakun topishini kutib, asablari tarang bo'lib turdi. Hech kim shuni narsani ko'rmayapti. Shu vaqt chang orasidan Allohu akbar takbir eshitildi. Payg'ambarimiz Allohu akbar dedi, musulmonlar takbir aytdi, changning ichidan Ali roziyallohu anhu g'olib holda chiqib kelardi. Ali roziyallohu anhu Amr ibn Uhudni yer tishlatgan edi. Qarang, Amr ibn Uhud bilan birga o'tganlar Amrni o'ldirilganini ko'rgandan keyin xandaqdan orqaga qarab qochib qolishdi, endi sakrab o'tib ketishdi o'zi tomonga. Ulardan ayrimlar o'tib ketishga ulgurdi, ammo Zubayr ibn al-Avvom roziyallohu anhu ana shu mushriklardan bittasini quvib yetdi-da sakrayotgan payti oti bilan xandaqdan yelkasi qilich bilan urdi. Zarbani qattiqligidan qilich ikkiga bo'lib tashadi, egarga kelib to'xtadi. Ot o'tib ketdi, bu mushrik ikkiga bo'linib xandaqqa tushdi. Buxoriydan keltiriladi, Abdulloh ibn Zubayr aytadi. "Otam xandaq kunida Nafal ibn Muaviyani qilich bilan ikkiga bo'lib tashlaganini ko'rdim," dedi. Shundan keyin hech kim xandaqdan o'tishlikka jur'at qilmadi. Mushriklar payg'ambarimizga odam jo'natib, ana shu ikkala kishini jussasi uchun 10 ming kumush beramiz deyishdi. Chunki bu kalasini hurmati haqiqatan baland edi, 10 ming berishlikka tayyor o'ligiga. Payg'ambarimiz och bo'lsa ham, payg'ambarimiz usti yupun bo'lsa ham, Rasululloh kambag'al bo'lsa ham, nahnu qawmun la na'kulu thamanal mauta. Biz o'liklarni pulini yeydigan qavm emasmiz dedi-da, ruxsat berishdi, olib ketishdi. Mana shu muborazadan keyin Arabiston yarim orolida kimdir Ali haqida gapirmoqchi bo'lsa, Ali deb gapirishmas edi. Amr ibn Uhudni o'ldirgan kishi deb gapirishardi. Avval odamlar Amr ibn Uhudni atini eshitib qo'rqsa, endi Alini eshitib jang maydonida qo'rqishadigan bo'lib qoldi. Shuning uchun aytdik, bu mavqifga teng keladigan bironta bir mavqif yo'q. Bu muborazaga teng keladigan bironta muboraza yo'q tarixda. Endi Xandaq g'azoti nima bilan nihoya topganligini sirat darslarimizdan albatta eshitganmiz, xabar topganmiz. Hudaybiya sulhi. 6-yil Zulqa'da oyida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam umraga bormoqchi ekanligini xabarini aytdi. Va musulmonlarni ham xohlaganlar chiqishliklari mumkin edi. Bilasizlar, 1400 kishidan iborat musulmonlar jamlanib umra qilgani borishdi.
Quraysh Makkaga musulmonlarni kirgizmadi. Bir qancha bordi keldilardan keyin, elchilarni kelib ketganidan keyin musulmonlar bilan Quraysh o'rtasida 10 yilga tinchlik sulhi kelishildi. Va bu sulh Hudaybiya sulhi bilan mashhur bo'ldi. Sira darslardan eshitganmiz, shartlari bir qancha shartlari bor edi. Makkadan birorta musulmon Madinaga o'zini valilarining ruxsatisiz borsa musulmonlar qaytarib beradi. Musulmonlarga yoqmadi bu narsa. Chunki musulmon hijrat qilib borsa musulmonlar qaytarib beradi. Madinadan bir musulmon mushrik bo'lib Makkaga borsa mushriklar qaytarib bermaydi. 10 yil urush bo'lmaydi, keyingi yil kelishadi, umra qilishadi, 3 kunga bo'shatib beradi va boshqa shartlar. Mana endi bu shartlar og'zaki ravishda kelishildi-da, hali qog'ozga yozilgani yo'q. Bu sulhni kim yozdi? Ali roziyallohu anhu yozdi. Ya'ni Ali roziyallohu anhu yoshligidan o'qishdi ham, yozishdi ham bilgan. Alini yoshligidan o'qish va yozishni bilganligi ishora bor bunda. Payg'ambarimiz chaqirdilar-da Alini, yoz. Bismillahirrohmanirrohim. Suhayl Ar-Rohman nimaligini bilmaymiz dedi. Bismika Allohumma deb yoz dedi. Ali roziyallohu anhu Bismillahirrohmanirrohimni yozib bo'lgan edi. Payg'ambarimiz Aliga o'chir dedi. Chunki Quraysh bilan 10 yil tinchlikka sulhga kelishib olayotganligi katta narsa edi. Shuning uchun bu juz'iy masalalarda payg'ambarimiz ularga yo'l berdi. Xo'p dedi. Shuning uchun tinchlik birinchi o'rindagi narsa bo'ladi. Yaxshilik bilib olaylik shu narsani. 10 yilga tuzilgan sulh bor yo'g'i 2 yil davom etdi. 2 yilda Quraysh buzdi sulhni. Lekin mana shu 2 yil tinchlik bo'lib turgan paytda islom shunday rivojlandiki, Rasululloh Makkani fath qilgani 10 ming kishilik qo'shin bilan keldi. Shuning uchun tinchlik faqat islomning foydasiga bo'ladi, birodarlar. Tinchlik faqat islomning foydasiga. Siz bir fitnaga, g'alvaga yoki bir fasodga yo'l qo'yayotgan bo'lsangiz, bilingki, islom va musulmonlarga nisbatan jinoyat qilyapsiz. Xulosa, tinchlikni qadriga yetaylik. Payg'ambarimiz Rohman Rohimni o'chir deyapti. Rasulullohni o'chir deyapti. O'chiraver bu mayda masalalar. Muhimi tinchlikka kelishdik. Tinchlik islomning foydasi. Payg'ambarimiz o'chir Rohman Rohim dedi. Ali roziyallohu anhu vallohi o'chirmayman ya Rasululloh dedi. Olib ket dedi payg'ambarimiz. Qani, ko'rsat. O'qishni ham, yozishni ham bilmagan payg'ambarimiz o'zi muborak qo'llar bilan o'chirib tashladi. So'ngra yoz. Bu Muhammad Rasululloh bilan Suhayl ibn Amr kelishgan masala dedi. Suhayl yana to'xta dedi. Agar seni biz Rasululloh deb bilganimizda sen bilan urushmagan bo'lardik dedi. Muhammad ibn Abdulloh deb yoz dedi. Ali yozib bo'lgan edi roziyallohu anhu. Rasululloh deb. O'chirdi, o'chirmayman dedi. Payg'ambarimiz ko'rsat dedi. Ko'rsatdi, qo'li bilan o'chiryapti. Rohman Rohimni o'chiryapti. Rasulullohni o'chiryapti, chunki orqasida kattaroq foyda turibdi, tinchlik turibdi. Rasululloh sabr qilib dediki, "Vallohi men Allohning rasuliman, garchi meni yolg'onchiga chiqargan bo'lsanglar ham, lekin mayli, Muhammad ibn Abdulloh deb yoz" dedi. Demak, sulhni Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu yozdi. 27-28 ga kirgan Ali roziyallohu anhu payg'ambarimizdan mana endi siyosat ishlarini o'rganyapti. Siyosatni o'rganyapti. Bu qilinayotgan ishning orqasida qancha katta xayriyatlar borligini Ali roziyallohu anhu va boshqa hech qaysi sahoba tushunmayapti. Umar ibn Xattobdek kishilar ham rozi bo'lmagan bu sulhdan. Ammo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunga ta'lim berdi. Akalar, tinchlik bizi eng katta boyligimiz. Rasulullohdan siyosat ishlarini ta'lim oldi. Birinchi darajali ishlar bor, ikkinchi darajali ishlar bor. Mayda masalalarni ustida tolashtirib, asosiy narsadan qolib ketmaylik, birodarlar. Masalan, asos dedik va juz'iyotlar dedik. Asos bor va mayda masalalar bor. Bir odam bir odamga zulm qildi. Tavba qilmadi, zolim. Xor bo'lishi asos. Qachon xor bo'lishi juz. Tushunarlimi? Xor bo'lishi aniq xor bo'ladi. Masala nimada faqat? Tushunarlimi? Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam musulmonlarda tinchligi, da'vatda yoyilishligi, islomda rivoji uchun tinchlik kerak edi. Tinchlikni Makkani ushladi, asosdi. Endi juz'iy masalalarni Rasululloh Rohman Rohimni nima qilavermaydi? O'chiraver dedi. Ta'lim olaylik birodarlar. Siyratni yaxshi o'qiylik, tarixni yaxshi o'qiylik. Zero o'tmishini bilmagan ummatni kelajagi yo'q birodarlar. Aqulu qawli hada va astag'firulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.